Assalomu alaykum, aziz gruppadoshlar. Mana yana bir zakazimizni o'rnatdik. Laminat 0.6 likdan. Karaganda Torariq mahallasiga o'rnatildi. 1 metrga 2.37 razmeri. Lak sepilgan, kraska sepilgan. Baho beraverasizlar. Mana ikkinchi zakazimiz egasiga topshirildi. Mexanizm zamoklar qo'yildi. Ukacha, yoqdimi eshiklar? Ha, yoqdi. Zo'rmi? Zo'r. Zakaz beraverasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz mavjud.